3-chi bob. Hazar xaqanligi. 1. Hazar xaqanligining shakllanishi. 468-yillardan 965-yillar. Hazarlar milodi 5-asrning o'ttirlarida O'ttir Osiyodagi Amo daryo bo'ylaridan g'arbga qarab ko'chib, Dog'iston, Shimoliy Kavkaz, Astraxan, Qrim yarim orli, Qora dengizning shimoliy qatorliq joylarga kelib o'rnashgan. Ular milodining 468-yili Sharqiy Yevropada, 497-yili, ya'ni 468-yillardan 965-yilgacha hukm surgan Hazar xaqanligini qurgan. Hazar xaqanligi territoriyasining sharqiy Kaspiy dengizining sharqiy shimoliy qismigacha, shimoliy Yoyiq va Idil daryolarining bosh iqinlarigacha, g'arbiy Dnestr daryosigacha, sharqiy janubiy Aras daryosi, ya'ni Iranning g'arbiy shimolida ning janubigacha, janubiy va g'arbiy janubiy Qora dengizining shimoligacha so'zilgan. Hazar xaqanligining poytaxti Kaspiy dengizining sharqiy qirg'og'idagi Belinjer, ya'ni hozirgi Androv shahri edi. Hazar xaqanligini qurgan Tunji xaqanning kimligi tarixiy xotirlarda ma'lum emas. Biz faqat Hazar xaqanligi milodining 620-yilga kelganda nihoyatda qudratli bir bosqichga kirganligini, shu chog'dagi xaqanning Bulanxon ekanligini bilamiz. Bulanxondan tortib eng oxirgi Hazar xaqani Yusufxon, ya'ni 931-yillardan 965-yilgacha xaqan bo'lgan. G'ichi bo'lgan 14 xaqanning nomlari ma'lum bo'lsa-mu, ularning xaqanlik taxtida o'ltirgan yillari ma'lum emas. Hazarlar boshqa turk xalqlariga o'xshash qomandoniga e'tiqod qiladi. Ular Sharqiy Yevropada davlat qurgandan keyin turli tarixiy sabablarga ko'ra islom, yahudi, xristian qatorliq dinlarga mo e'tiqod qilgan. Bu jihatdagi ahvollarni o'z navbati kelganda bayon qilamiz. Hazar xaqanligi bir mezgil, ya'ni 552-yillardan 630-yilgacha ulug' ko'pturk xaqanligiga beqingan edi. Milodining 628-yili G'arbiy turk xaqani Tonyapqu xaqan, ya'ni 619-yillardan 630-yilgacha imperator bo'lgan bilan ittifoqlashib Eronga hujum qilganida Hazar qo'shinlari Eronga qarshi urushga qatnashgan. 2. Hazarlar va Sharqiy Roma. Hazar xaqanligi Sharqiy Roma bilan do'stona munosabat o'rnatgan. Bundaq munosabat uzoq davom qilgan. Sharqiy Roma Qora dengizining janubiy va g'arbiy qirg'oqlarga, Hazarlar bo'lsa shimoliy qirg'oqlarga hokim edi. Qora dengiz ikki davlat o'rtasidagi o'rtaq dengiz edi. Hazarlar Sharqiy Roma bilan bo'lgan do'stona munosabatning ta'sirida xristian diniga kirgan bo'lsa kerak. Ikki davlat orasidagi do'stona munosabat qo'dilishish va Hazarlarning Sharqiy Romaga bir necha qatim bergan harbiy yordamlari orqali to'liq gavdalanadi. Sharqiy Romaliklar, ya'ni Teodora deb at qo'ygan Hazar bikasi, ya'ni malikasi, milodining 655-yili Sharqiy Roma imperatori Yostian III, ya'ni 685-yilidan 741-yilgacha imperator bo'lgan ga yotliq bo'lgan. Yana bir Hazar bikasi milodining 732-yili imperator Konstantin Beshga, ya'ni 741-yillardan 775-yilgacha imperator bo'lgan, yotliq bo'lgan. Sharqiy Romaliklar, ya'ni Irona deb at qo'ygan bu bikadan imperator, ya'ni 775-yilidan 780-yilgacha imperator bo'lgan, tug'ilgan. İran Sasanilar sulolasining qo'shinlari milodining 627-yili Sharqiy Rimning poytaxti Konstantinpol, ya'ni Istanbulni muhosirga olgan. Hazar xaqani qo'shin avatib, Ironliklarni chekinib ketishga majbur qilgan. Arab Umaviylar xalifaligi, ya'ni 661-yilidan 750-yilgacha hukm surgan. Ning xalifasi Umar II, ya'ni 717-yilidan 720-yillar ning vaqtida Arablar Konstantinpolni muhosirga olgan.
Bu muhasira milodining 718-yili Hazarlarning Sharqi Romaga bergan harbiy yordami orqali bekor qilingan. 3. Hazarlar va arablar. Arab Umaviylar xalifaligining xalifasi Yazid II, ya'ni 720-yillardan 724-yillar, milodining 721-yili va milodining 723-yillari Hazar xoqonligining janubidan hujum boshildi. Arablar Kavkaz tog'laridan o'tib, Dog'istonni va Bilinjirni besib oldi. Hazar xoqonligiga 255 yil, ya'ni 468-yilidan 723-yilgacha poytaxt bo'lgan Bilinjirning arablar tarafidan besib olinishi Hazarlar uchun nihoyat og'ir tuyuldi. Hazarlar Idil daryosi bo'yidagi Saray shahrini, ya'ni hozirgi Astrxan yanida poytaxt qildi. Shuningdan boshlab Saray 242 yil, ya'ni milodining 723-yilidan 965-yilgacha poytaxt bo'ldi. Milodining 732-yili Arab Umaviylar xalifaligining xalifasi Hisham, ya'ni 724-yilidan 743-yillar 40 ming kishilik qo'shinga o'z bosh bo'lib, Hazar xoqonligiga hujum boshildi. Bu qitimqi hujumda arablar Dog'istonni to'liq besib oldi. Xalifa Hisham milodining 737-yili 150 ming qo'shinni boshlab shimol qarab yurish qildi. Xalifa Hisham Hazar xoqonligining poytaxti Saray shahriga besib keldi va shaharni muhasirga oldi. Hazar xoqoni Hazar Tarxon otliq qo'mondonning yetakchiligida arablarga qarshi 40 ming kishilik qo'shin mangdirdi. Saray shahrining yanida bo'lgan urushda arablar g'olib keldi. Urushda Hazar Tarxon o'ldi. Hazar qo'shinlaridan 10 ming kishi o'ldi. 7 mingi asirga tushdi. 10 mingdan ortiqi yordar bo'ldi. Eg'ir mag'lubiyatga uchirgan Hazar xoqoni Xalifa Hishamning huzuriga elchi avatib, musulmon bo'lganligini bildirdi. Shundan boshlab Hazarlar musulmon bo'ldi. Xalifa Hisham Hazarlar ichida islom dinini tarqitish uchun Nuh ibn Asad bilan Abdurrahman Kolani qatorliq kishilarni tayin qilgan. Hazarlar 737-yilidan boshlab islom diniga e'tiqod qilgan bo'lsa-mu, Kavkazdagi yahudiylarning tashviqotiga asosan milodining 800-yili islom dinidan chiqib Yahudi diniga e'tiqod qilishga boshlagan. Milodining 787-yili 100 ming jangchidan tarkib topgan Hazar qo'shini Shimoliy Kavkazdan yurish qilib, Janubiy Kavkazgacha besib bordi. Hazarlar Arab Abbasiylar xalifaligining, ya'ni 750-yillardan 1258-yilgacha hukm surgan tavalligidagi Ozarbayjon va Armaniya o'lkalarini bulab taladi. Hazarlar shu qitimqi yurishlarda Kavkazdan nurg'un boyliq va 100 ming kishini asir elib orqa qaytdi. Hazarlar Yahudi diniga bakma berilib ketdi. Ularning turkcha tiliga tarjim qilgan Tavratlari bor edi. Yahudi dinining muqaddas kitobi bo'lgan Tavrat Hazarlar orasida nihoyat ko'p tarqaldi. Ispaniyadagi bir Yahudi ibodatxonasining arablar tarafidan vayron qilinganligidan xabar topgan Hazar xoni Saray shahridagi bir musulmon masjidining munorasini o'rib tashlashga buyruq bergan. Shu vaqa munosabati bilan Arab Abbasiylar xalifaligining xalifasi Muqtadir, ya'ni 908-yilidan 932-yilgacha xalifa bo'lgan. Milodining 920-yili Bag'doddan Hazar xoqonligining poytaxti Saray shahriga elchilar o'mak avatgan. Arab elchilari Hazarlar va Kaspiy ko'li bilan Orol ko'li o'ttirisidagi O'g'izlar elida islom dinini tarqitish vazifasini ustiga olganligi ma'lum. Arab elchilari O'g'iz xonlarga Bag'dod xalifasining avatgan so'g'i salomlari va bir parcha maktubini ilib kelgan. Ya'ni Hazar O'g'izlari deb atalgan O'g'izlar bir mezgil, ya'ni 850-yillardan 965-yilgacha Hazarlar xoqonligiga bo'ysunib kelgan edi. O'g'iz xoni Selçuk bek milodining 915-yili musulmon bo'lishdan burun O'g'izlar Hazarlarning ta'sirida Qoman dinidan yenib, Yahudi diniga e'tiqod qilgan edi. Islom dini milodining 920-yilidan boshlab O'g'izlar orasida umumiy holda tarqalgan.
Hazarlarning eng oxirgi xaqoni Yusuf, ya'ni 931-yillardan 965-yillar Slaviyan, ya'ni Kiyuk nazliki larning hujumiga uchirganida musulmon ellardan yordam elib, Hazar xaqanligini halok bo'lishdan saqlab qilish niyatiga kelib, Yahudi dinidan chiqib musulmon bo'lgan. Shundaq bo'lsa-mu, Hazar xonligi milodining 965-yili Kiyrus kinazi Sviatoslav tarafidan yo'qotilgan. Sviatoslav nihoyatda botir, urushqa kinaz bo'lib, hujum qilmoqchi bo'lgan dushmaniga odam avatib, ustingizga bostirib ketib boraman deb xabar qiladi. Donay bulg'arlari Sviatoslavdan ansirab, Sharqiy Roma bilan ittifoqlashib, Sviatoslavga qarshi urush boshladi. Sviatoslav 973-yili Donay bulg'arlari bilan bo'lgan urushda mag'lub bo'lib, Kiyevga qaytib kelayotgan chig'ida Dinpir daryosining sharqiratmalari yanida paylab turgan Fishnaklarning hujumiga yo'liqdi. Urushda Sviatoslav o'ldi. Fishnaklarning xoni o'g'izlarning odati bo'yicha uning bosh so'nkidan tovoq, ya'ni oltindan qapiltib, yasitib, ziyofatlarda ichimlik ichadigan qadah qilib oldi. 4. Hazar tarixidan qisqacha xulosa. Hazarlar nihoyatda jangovar xalq edi. Biz yuqorida Sharqiy Roma Hazarlarining yordamiga yo'linib, poytaxti Konstantinopolni Eronliklar, ya'ni 627-yili va arablar, ya'ni 786-yilining besivilishidan saqlab qolganligini aytib o'tgan edik. Hazarlar madaniyat jihatda ruslarga nihoyatda kuchli ta'sir qilgan bo'lsa, Sharqiy Roma va musulmon davlatlari urush taktikasi va istehkom qurish san'atini Hazarlardan o'rgangan edi. Hazarlar milodining 790-yillari hozirgi Kiyev, ya'ni Hazarcha Minkirman shahrini bino qilgan edi. Arab tarixchilari Kaspiy dengizini, ya'ni Hazar dengizi deb yozgan bo'lsa, Aral ko'lini, ya'ni Hazar ko'li deb yozishgan. Sharqiy Roma imperiyasining poytaxti Konstantinopolda Hazarlarning obro'yi yuqori edi. Ba'zi marosimlarda Sharqiy Roma imperatorlari Hazarlarning milliy kiyimini kiyib ishtirok qiladi. Sharqiy Yevropada to'p-to'g'ri 5 asr, ya'ni 468-yillardan 965-yillar hukm surib, tarixda ulgulik rollarni o'ynagan Hazar xaqanligi nima uchun milodining 965-yili ruslarning hujumiga bardoshlik berolmay halok bo'ldi? Tarixda biror davlatning halok bo'lishida ichki va tashqi jihatdan bir qancha sabablar rol o'ynaydi. Bundaq vaqada ichki sababning asosiy rol o'ynaydiganligi to'g'risida misollar nihoyat ko'p. Bizningcha Hazar xaqanligining halok bo'lishidagi asosiy sabab ichki birlikning yo'qligi, bo'libmi ma'naviy birlikning yo'qligi bo'lsa kerak. Biz boshda aytib o'tgandek, Hazar xaqanligidagi xalqlar o'z tarixida Qoman, Islom, Xristian, Yahudi dinlariga e'tiqod qilgan. Ba'zi tarixiy sharoitda diniy ruh, milliy ruhni besib tushadigan, gohida diniy ruh milliy ruhga bo'ysunib, uni kuchaytiradigan ahvollar bo'ladi. Hazarlarning turli dinlarga bir vaqtda e'tiqod qilishi, ularda azaldan tortib an'anaga aylangan milliy ruhni ojizlashtirgan bo'lishi mumkin. Mana shu ahvolga qaraganda, Hazar xaqanligining ruslarning hujumiga bardoshlik berolmay halok bo'lishida ma'naviy birlikning yo'qligi asosiy rolni o'ynagan.